Nimani yomonlaysan? Savol berib javob berasan bo'ldi. Doston, mana shu necha yillardan hadoy qilasiz. Kinetlar keladi-yu, eng sizga kurchov, ya'ni savollar berishadi, qing'ir qeshiyor. Nima savollar berishadi? Ko'pchiligi garantiya so'raydi aka. Men qotirgan bo'ldim, garantiya beraman. Endi zapchasi Xitoydan olib kelsa ham bizdan garantiya so'raydi, aka, tushunasiz. Garantiya deb aytdi, to'g'rimi ko'proq? Ha, garantiya ko'proq so'raydi. Aziz, mana shu elektriksan, ishlayapsan, to'g'rimi? Necha yildan beri. Senga keladi klient. Qanaqa savollar berishadi ana qiziq, o'zing hayron qoladigan. Nima savol berishadi? O'zi qilganmisan, qilishni bilasanmi? Qayerdan o'rgangansan o'zi? Savol berishadi, mana shunaqa. Tushunmayman shularga ham. O'zi kelib bunda hunar o'rganib ko'rsin, ustoz ko'rsin bir. Bular qayerdan biladi shuncha narsani? Shunaqa qilib o'rganamiz biz. Az necha yildan beri palorovka qilasan? Necha yildan beri palorovka qilasan? 5 yil bo'ldi. 5 yildan palorovka qilasan. 5 yildan qabrgacha. Mana qara Aziz, klientlar keladi-yu, senga g'alati savol berishadi. Qanaqa savol berishadi? Yoki eplolysizmi, qo'lingizdan keladimi? Sohada misol ishlab, yana o'zimizga kelib, yana shu savol berishadi. Qo'lingizdan keladimi, yoki kelmaydimi deb aytiladi. Lekin ochib qo'ymaysizmi, yo'qmi deyshadi? Shu narsa so'raladi. Bizda aytiladi o'sha, misol uchun 10 yildan beri ishlaymiz. Shogird ko'p, 4 yil yurganmiz, 6 yildan beri o'zimiz ishlaymiz deb aytiladi. Baribir ham shu savol beriladi yana. Zaynni shu yerda necha yildan ishlaysiz, elektriksiz. Klientlar keladi-yu, qanaqa g'alati savollar beradi? Qila olasizmi? Bunaqa mashina ko'rganmisiz? Shunga o'xshagan savollar o'zimdan tashqari chiqib qarasak, jentrda kelgan bo'ladi o'zi. Siz qila olasizmi deydi. Shunaqa olib tila ko'pga ketib qolganmiz. Oynani menimcha ochib oladimi, tushmasdan ko'chada? Oynani shuncha ochib olishadi, tashqaridan signallar berishadi keyin. Tushmasdan chaqirishadi. Pulga kelganda qochishadi keyin. Jentra sanshiri jo'natinglar, shedri bo'lishsin.